Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Erkaklikka da'vogar yigitga yana 2 kishi qo'shilgach, mardonavor tarzda yo'lga tushdilar. Yaqinginada sherdek yurish bilan olg'a ketgan vakola hay'atining quruq qaytayotganlari yurishlaridan ma'lum edi. Obodxon buni angladi-yu, shart o'rnidan turdi. Bu latta chaynarlar bilan ish bitmaydi. Ketdik. Qayoqqa? Deb ajablandi Maqsuma. Ana chegaradan aravakashlar o'tkazib qo'yishadi. Ozgina chiqim qilamiz u, bu avtobus o'lgur, joydan siljiguncha biz uyda bo'lamiz. Obodxon avtobusdan tushib oq aravakashlarga qarab imladi. Ulardan ikkitasi ildam yetib kelgach, savdolasha boshladi. Aravakashlardan biri Obodxon aytgan narxga ko'ndi, ikkinchisi esa qo'l siltab nari ketdi. Maqsuma, boshqalar ham shunaqa qilisharmikin deb avtobusdagilarga qarab-qarab qo'ydi. Boshqalar chiqmagan jondan umid deganlariday, bojxona xodimlari bilan kelishuv orzusida o'tirganlari uchun Obodxonga qo'shilmadilar. Maqsuma ham ko'pchilik nima bo'lsa men ham shu degan qarorga kelay deganida, Obodxonning bir chimirilib qarashi-yu, bir nodon gapi bilan unga qo'shila qoldi. Avtobus yukxonasidan mollarni olib aravaga ortishgach, Obodxon kira haqqini qaytarib berishni haydovchidan talab qildi. Men bojxona bilan o'zlaring kelisha olsalaring qaytarib bermoqchi edim, degan haydovchi baloga yo'liqa qoldi. Qaniqa erkaksan o'zing? Belingda bel bog'ing bormi? Bo'lmasa ishtonimni yechib bera qolay, kiyib ol. Ikki hissa qilib qaytarib beraman devding-ku. O'la erkak bo'lmay. Bu gapdan bo'zarib ketgan haydovchi cho'ntagidan bir dasta pul chiqarib unga uzatdi. Ma, to'y kuningcha ol vijdonsiz. Sen o'tgan safar pulim yetmay qoldi deb hammasini to'lamagansan. Ikkinchi shu avtobusga yaqinlashganingni ko'rayin. Nima qilarding? Gapir, gaping ichingda qolmasin. Biz bormiz, sening tirikchiliging o'tib turibdi. Bu shaloq aravangni pishirib ye. Endi men amirlikka qatnayman. Beminnat samolyotda borib kelaman. Bildingmi? Obodxon shu gaplarni ayta turib, kerakli pulni sanab olgach, qolganini qaytardi. Haydovchining sen tushadigan samolyot ham xarob bo'ladi deb ming'irlashdan boshqa iloji qolmadi. Aravakash aravasini nomi ko'cha deb atalgan, lekin o'ydim chuqur bo'lib yotgan dala yo'liga haydadi. Arava usti mol bilan to'lgani sababli ayollar piyoda ketdilar. Sen bizni laqqillatding shumtaka, dedi Obodxon. Hali hisob-kitobda dod demaysan. Yayov yurishimni bilganimda so'raganingning yarmisini ham bermasdim. Molingiz ko'p bo'lsa ayb mendami, yanga? Dedi aravakash. Aravangni kattaroq qilsang o'lasanmi? Dedi Obodxon. Shu tarzda aytisha-aytisha, nomi daryo atalgani bilan endi 10 qadam ham chiqmaydigan Anhor sohiliga yetdilar. Rasmiy xaritada bu Anhor davlat chegarasi hisoblanardi. Anhor yoqasida mijoz kutib o'tirgan kajava egalarining vazifalari esa savdogarlarni bir mamlakatdan ikkinchisiga o'tkazib qo'yishdan iborat edi. Ming yillar avval bir kishining tantilik bilan aytib yuborgan erkak bitta gapiradi degan gapi maqolga aylangan. Zamonga besh ketish kerak. Endi xotin kishi ham bitta gapiradigan bo'ldi. Obodxon yo'lda aytgan ahdiga sodiq qolib, aravakashning haqqidan chegirib qoldi. Bu orada kajava egalari unga yaqinlashdi. Bular bilan kelisha olsangiz, nargi qirg'oqqa o'tkazib qo'yishadi, dedi aravakash norozi ohangda. Nega men kelisharkanman? Sen bilan o'sha qirg'oqqa o'tkazib qo'yishni gaplashganman. Esingiz joyidami, yanga? Arava daryodan suzib o'tmaydi-ku. Unisini bilmadim. Yanga, hamma arava shu yergacha keladi. Anhorning nargi betida o'zlaring mashinalaring bor. Menga aql o'rgatma. Buni o'zim ham bilaman. Sen mollarimni bitta-bittalab yelkangda tashib bo'lsa ham o'tkazib qo'yasan. Obodxon gapini tugatmay, hovliga kajavali mototsikl pattillab kirib keldi. Biri harbiy, yana biri militsiya kiyimidagi ikki kishi mototsiklni Obodxondan yarim qadam berida to'xtatdi. Boshimga chiqarib to'xtata qolmading-da aravangni, dedi Obodxon achchiqlanib. Davlat chegarasida nima bo'lyapti? Deb so'ragan militsiya kiyimidagi yigit so'ng aravadan tushirib qo'yilgan mollarga qarab o'zicha xulosa chiqardi. Tak-tak, kontrabanda. Qanaqa banda? O'zing kimsan? Dedi Obodxon uni jerkib. Biz davlat chegarasi xizmat xodimlarimiz. Hujjatlaringizni ko'rsating.
avval o'zing ko'rsat. Biz boshqa davlat odamlariga hujjatimizni ko'rsatmaymiz. Sen hujjat ko'rsatmasang ham hammasi ravshan. Sen, yigit shunday deb Maxsumaga qarab oldi. Bu xotin ham sen bilanmi? Obodxondan javob kutmay aravakashga qaradi. Sen ham shular bilan birgamisan? Men bularni tanimayman. Bu uy tog'amniki. Mehmonga kelganman. Hozir 2 qop bug'doy ortib uyimga ketaman, dedi aravakash. Sen boraver, dedi yigit aravakashga. Keyin kajava egalariga qarab baqirdi. Senlarga tomosha bormi? Jo'nalaring. Hozir hammangni olib borib turmaga tiqaman. Bu tahdiddan keyin ular sohil tomon yurdilar. Yigit esa qoshlarini chimirib Obodxonga qaradi. Senlar davlat chegarasini buzishda ayblanasanlar. Jinoyat kodeksining 38-moddasi. Eng kamida 5 yil o'tirasanlar. Mollaring davlat hisobiga musodara qilinadi. Agar mollaringning ichida qora dori topilsa, jinoyat kodeksining 73-moddasi bilan otilasanlar. Yigit xuddi jinoyat kodeksi moddalarini suv qilib ichib yuborgan kabi ishonch bilan gapirdiki, Maxsuma uni eshitib hushini yo'qota yozdi. Yigitning gaplari shunchaki ogohlantirish emas, balki sud hukmi bo'lib tuyulib, qo'rquvdan ranglari oqardi. Voy sho'rim, deb yig'ini boshlab yubordi. Obodxonda ham qo'rquv uyg'ona boshlagandi, lekin vaqtida o'zini qo'lga olishga uning qurbi yetdi. Hozirginada ularga bas kelaman deb o'ylagan Obodxon birdan tonini o'zgartirdi da yig'lamsiraganicha yalina boshladi. Militsiyada ishlagan ukasini terroristlar o'ldirib ketishganini ayta turib ko'ziga yosh ham keldi. Bu gaplarni eshitib ajablanayotgan Maxsuma o'zining militsiya xodimining bevasi, bu xotinning esa kelini ekanini bilib, "Yo'g'i" deb yuborishiga sal qoldi. Xullas, 5 ta yetimchaning och nahor o'tirishi aytilgach, dag'dag'a qilayotgan yigit sal yumshaganday bo'ldi. "Mayli, yetimlarning haqqi bor ekan, qo'yib yuboraman. Lekin izlaringdan tushganimizni xo'jayinlar ko'rishgan. Bizga pullaring kerakmas. Xo'jayinlar o'zlari olib yeb ketishdi deyishmasin." Xo'jayinlarga atalgan pullar berilgandan keyin kajava egalari bilan kelishildi. Nargi qirg'oqqa o'tilgach, Obodxon "Xudoga shukr" deb chuqur nafas oldi da hamrohiga qaradi. "Opovsi, hisobli do'st ayrilmas" degan maqol bor. Shu yergacha bo'lgan xarajatlarning yarmini berib qo'ying, deb qancha berishi lozimligini aytdi. "Opa, teng yarmini beramanmi? Mening molim o'zroq-ku", deb e'tiroz bildirdi Maxsuma. Ular molning oz-ko'piga qarashdimi opovsi? "Bitta qopga ham, 10 ta qopga ham shu pul", dedi Obodxon zarda bilan. "Opa, bitta narsa qiziq-a, Melisaning kiyimi bor-u, pagoni yo'q", deb so'radi Maxsuma pul sanay turib. Obodxon vahimada bunga e'tibor bermaganini anglab afsuslandi. Biroq aybini tan olgisi kelmadi. "Bu yoq boshqa davlat. Ularning formasi o'zi shunaqa", deb qutulmoqchi edi. Hamrohining bu gapga ishonqirmayotganini sezib qo'shimcha qildi. "Nima? Bizni laqillatmoqchi bo'lishdi demoqchimisiz? Men shunchalik merov ekanmanmi? Agar niyatlari yomon bo'lsa, ikkalamizni shart bo'g'ib suvga tashlashardi. Mollarimizni bo'lib olishardi. Biz bergan sariq chaqaga qanoat qilishmasdi. Bunchalik sodda bo'lavermang, oposi." Sirak daraxtzor ortidagi 2 mashinaga ko'zi tushib, Obodxon quvonib ketdi. "Xayriyati, o'zimiznikilarga yetib keldik. Bu yog'i endi bir qadam." Sohil tomon qarab turgan yigitlardan biri ularga yaqinlashdi. "Ertalab xudo deb chiquvdim. Peshonasi yarqiragan yigitmanda. Endi bo'sh bo'lsam ham qaytaveraman deb turuvdim. Xudo sizlarni yetkazdi. Qani, yuklaringizga yordamlashib yuboray." U shunday deb katta xaltalardan birini ko'tarmoqchi bo'ldi. "Oldin haqqini kelishib olaylik", dedi Obodxon uni to'xtatib. "Opaxon, haqqi ot bilan tuya bo'larmidi? Dunyo ko'rgan odamga o'xshaysiz. O'zingiz ko'ngildan chiqarib bilib beraverasiz. Baribir bo'sh ketmoqchi edim." Arzon kirakash yo'liqqanidan quvongan Obodxon naryoqdagi chiqimlarni xudoyim bu yoqdan qoplaydigan bo'ldi deb shukr qilib qo'ydi. Mashina katta yo'lga chiqqach, shahar tomonga emas, chegara postiga burilgach, Obodxon xavotirlanib, "Ha, qayoqqa?" deb so'radi. "Ataganimni berib ketay. Ularning ham nafsi bor. Kunligini kunlik berib turmasam, ertaga tutun qaytarib, tirikchilik qilishimga yo'l berishmaydi", dedi yigit noligan ohangda. "Unda juda ham yaqin bormang. Beriroqda to'xtang",
dedi Obodxon. Xavotirlanmay. Bu yerdagilarning hammasi o'zimizniki. Yigit yolg'on so'zlamagandi. Chindan ham bu yerdagilarning barchasi o'ziga tegishli idora odamlari edi. U mashinadan tushishi bilan to'rt yigit yaqinlashib eshikni ochishdi. Opajonlar, yaxshi yetib keldinglarmi? Deb hol so'ragan bo'lib hujjatlarini ko'rsatishdi. Ularning pagoni ham, hujjat ham bor edi. Obodxon xudo urdi dedi-yu uvvoz tortib yig'lab yubordi. Yigitlar uning ovunishini kutmay mollarni tushira boshlashdi. Kunduzgi o'g'irlikka doir hujjatlarni rasmiylashtirish bilan ovora bo'lgan to'lqin uyiga kech qaytdi. Darvoza eshigining qiya ochiqligini ko'rib ajablandi. Uning ishdan ko'pincha kech qaytishiga ko'nikib qolishgani uchun eshikni doimo qulflab qo'yishar, u boshqalarni bezovta qilmaslik maqsadida o'zining kaliti bilan ochib kirardi. Mehmon kelib, meni kutib o'tirgandir, degan fikrda ostona xatlashi bilan ukasining uyi tomondan kelini Obodxonning o'kirab yig'lagan ovozi eshitildi-yu, badaniga muz yugurdi. Voy, endi nima qilaman? Voy, xudo urib qo'ydi-ey. Kimdir o'ldimi? Kim? To'lqinning xayoliga kelgan birinchi savol shu bo'ldi. Shubhasizki, u kelinining 10 daqiqa avval bundan-da ayanchliroq faryod bilan uyga kirib kelganidan bexabar edi. Obodxon aziga kelgan xotindek dod solib, ostona xatlaganida chap tomondagi uyda eri, o'ng tomondagi uyda ovsini Robiya qo'rquvdan taxtadek qotib qolgan edilar. Bu faryod qo'ldan ketgan molga ochilgan aza ekanini bilgan Robiya ichida "Ha, pulam o'lsin-a" deb qo'ysa-da, qaynisi bilan birgalikda uni ovutishga kirishgandi. O'nay deb qolgan Obodxon faryodining sal yumshagan holdagi ikkinchi ko'rinishi boshlaganida to'lqin ostona xatlab uyga kirayotgan edi. Xavotir zambaragidan o'qqa tutilgan to'lqin ukasining ayvoniga qanday yugurib kirganini o'zi ham bilmay qoldi. Uni birinchi ko'rgan Robiya salomlashishni ham unutib, shoshilganicha "Adasi, xavotirlanmang. Obodxon mollarini oldirib qo'yibdilar" dedi. "Ey, moling bilan" deb so'kingan to'lqin bir pas shu yerda turishni ham, orqaga qaytishni ham bilmadi.